Da yana nima ish qilay, a? Yana nima ish qilay? Mol boqaymi, qo'y boqaymi, kir yuvaymi, xamir qilaymi, non yopaymi, paxta saviymi, ko'rpa qaviymi, o'rik quritaymi, sabzi o'taymi, kartoshka teraymi yo uzumga dori sepaymi? Qaysi bittasini qilay? Bor, kiyimimni olib chiq. Men Mamaraymga to'yga ketishim kerak. Har kuni uch mahal dasturxon yozib, dasturxon yig'ishtirsam, a? Hovlini supursam, sigir sog'sam, xamir qorsam, non yopsam, qaymoq olsam, turshak sossam, kartoshkani kavlab ossam, idish tovoqga qo'shib bolalarni ham cho'miltirsam, yuvintirsam, yana nima xohlaysiz mendan, a? Nima xohlaysiz? Nima qilay? Pashshayu suvaraklarni qirsam, sichqon kalamushlarga qopqon qo'ysam.